barchaga assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan yana student uz kanali do'stlar bugun sizlar bilan hozirda populyar bo'lgan tiktokda qanday qilib podpischik ko'paytirish haqida gaplashamiz to'g'ri bu haqida ko'pchilik blogerlar tushuntirishgan ko'rsatishgan ya'ni nakrutka qilishdi işte, pоdpiscчик ko'paytirishdi jonli efir yoqishni ko'rsatib o'tishgan lekin men sizlarga hozir ko'rsatadigan narsam 3 xil yo'l bo'yicha bu 3 xil yo'lni uchosini ham qilsanglar yaxshi tezroq to'planadi bu uch xil yo'lda hali, men o'zimda sinab ko'rganman shuning uchun ham sizlarga taklif qilmoqchiman hammasi ishlaydi albatta videoda oxirigacha ko'rishga harakat qilinglar внимательный bo'linglar e, videoni boshlashdan oldin albatta bu videoga layk bosishni kanalga obuna bo'lishni unutmanglar va bundan keyingi videolarni o'tkazib yubormanglar bundanda kerakli va bundanda qiziq videolar hali oldinda barchangizga rahmat sla bilan birinchi yo'lni ko'rib chiqamiz birinchi yo'li qanday bu oddiy yo'li tekshirib ko'rganman yaxshi ishlaydi sizlarga birinchi nima kerak birinchi maqsad mingta подписчик yig'ish i efirni ochish sizlarda to'g'rimi buning uchun mana interesniйga kiramiz mana bu yerda поиск поискga yozamiz litvin mixail litvin mana птичка yozamiz mana xohlasangiz mihayl litmin xohlasangiz o'zimizda o'zbekistonda kim bor diyor vtf bor yana bir ikkitasi bor shularga kirib mana litvin kirgandan keyin mana подписаться bosamiz и отписаться подписаться bosamiz yana qaytib ketamiz xohlasangiz bir necha minut xohlasangiz bir marta qilishingiz mumkin nima uchun buni qilyapmiz birinchi o'rinda bunga ko'pchilik padpiska bosadi i podpischiklaridan podpiska bo'ladi chunki ular ham ko'pchiligi podpiska yig'ish uchun shu yerga kirib подписаться bosadi podписчикga kirib shunda siz ularni ichida birinchi o'rinda bo'lasiz mana podpиskani bosamiz podpiсчикlarni ichiga kiramiz mana 7.3 u uch million подписчикlarni ichiga kirsak mana уже bizdan keyin 2 odam podpiskа qilgan biz 1 sekund yo 2 sekund oldin podpiska qilganmiz buni ham подписчигi har doim o'sib ketadi har doim o'sib boradi bulardan o'ntasiga yo o'n beshtasiga podpiska bo'lamiz qanchasiga kerak bo'lsa bular hammasi deyarli podpiska to'plash uchun bu yerda podpiska bo'lgan bularga deyarli hammasi ko'proq популярный odamlarnikiga kirib pодписаться bo'lsanglar misol o'zbeklarni yig'moqchi bo'lsanglar o'zbeklarnikiga kirib diyor vtf yana kim bor yana shu mashhurlarni ichiga kirib turib подpisи ko'p odamlarni shularnikga kirib подписаться qo'lsanglar bo'ladi mana bu birinchisi endi ikkinchisini yozamiz bu mixailli litvin ikkinchisi suba boshqasini yozishinglar mumkin men ikkovini yaxshi taniyman shuning uchun shularga kiryapman buniki ichiga kiramiz olti million buniki ham tinmay ketma ket o'sib boradi pодписчик bunga ham подписаться qilamiz отписаться qilamiz podpisatsiya qilamiz отписаться qilamiz aytishinglar mumkin bu zerikarli zerikarliu bunchalik to'plash qiyinu bunaqa qilib deyishinglar mumkin lekin oson emas to'plash to'g'ri sizlarga birinchi o'rinda yig'ib olishinglar kerak undan keyin hammasini отписатьсяni bosib ko'rasizlar подписаться ni bosamiz sizlar nechi minut bossanglar shuncha yaxshi mana kiramiz ichkariga kirganda mana biz подписка bo'lganmiz birinchi o'rinda mana endi bundan ham bir besh oltitasiga o'ntasiga подписик bo'lamiz mana chiqamiz mashhurroqdan ya'ni kim bor hobbi bor hamma taniydigan hobbilay endi buni подписчигi tinmay o'zgaradi buni подписчиг bunga masalan mana shunga kirib подписаться отписаться подписаться подписаться At bir necha minut qilib turishinglar mumkin o'zgarish bo'ladi men mana sizlarga ko'rsatyapman besh sekund o'n sekund ko'rsatyapman shunda men sizlar bilan natijani ko'ramiz hozir yana men bitta ikkitasiga bo'lyapman xolos bunaqa mana подписаться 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 qilib turib подписчик ichiga kiramiz mana уже mana bir sekund oldin men hey, podpisкa bo'lganman nechta pastda mendan keyin bir ikki uch to'rt besh olti oltita man oltisiga подписка bosamiz pastdan ham besh oltasiga подписка bosib qo'yamiz chiqamiz yana подписаться qilib turib yana подписка bosamiz kiramiz уже mana yana ikkinchisi mana bundan keyin yana mana qancha biz подписаться bo'lganmiz qancha odam pastdan bitta подписка oxirgi tepada qancha pодписка bo'lgan

bu birinchi способ ikkinchi спосsоb nima qilasizlar ikkinchi способda e, sotib olasizlar nima подарочка sotib olasizlar прямой efirlarga kirasizlar istasanglar primoy efirlarni o'tkazsanglar o'tkazsanglar o'zi chiqadi mana подписка yig'aydiganlar boshqalar shunaqa liyf qiladiganlar bor bu ham реальный способ bitta misol mayda bu yerda ekran ko'rayotgan e, odamlar ko'p bo'lsa qancha ko'p bo'lsa shuncha ko'p sizga ham qo'shiladi agar kamroq bo'lsa ham yaxshi nima qilasiz 15 rublga 15 rublga 12 ta 70 rublga 70 ta ro'za sotib olasiz misol monet, monet hamma biladitanga tanga sotib olasiz и bunga подарчка jo'natasiz sponsorga juda kamchilik sponsorlik sponsorlar u sponsorli, sponsorlarga sponsorla подписка yig'ish o'yinini o'yin qilishadi shu pryamoy efirda shu primoy efirga kirib turib ro'za jo'natasiz ya'ni atirgul jo'natasiz yo boshqa narsa jo'natasiz qancha ko'p jo'natsangiz ular sizni ko'radi gör ko'rgandan keyin shu odamga подписка qilinglar iltimos deb aytadi yo boshqa qiladi shu kомментариani ichida shu sms -e yozayotganlar ichida translyatsiyada onlayn translyatsiyada liveda sizlar ham yozasizlar nima deb yozasizlar misol uch yuzta ikki yuzta qilib yozishinglar mumkin boshqa qilib yozishinglar mumkin sizlarni maqsadinglar e, padpisка yig'ish ular sizlarga podpiska bosadi 100%. buni qo'llangan men ham qilib ko'rganman menga taklif qilishgan men qilib ko'rganman Prosta sizlarga ko'rsatish uchun qilib ko'rganman sizlarga ko'rsatish uchun va o'zimga ham kerak bo'lgan shunda podpiska bo'ladi menga misol live dan qancha tushgan birinchisida birinchi Brengs kirib ko'rgan bitta ruski bola chunki meni kanalim bittasi ruski. nima uchun chunki auditoriya kuchli yetdi meniki oddiy kanal chunki men o'zim ko'rsatmayman boshqa qilmayman просто videochalar tayyorlab turib joylab qo'yaman hech qancha beshtami videoim yo'q bitta translyatsiyaga kirganman so ikki yuzta odam kirgan yani где то bir soat ichida endi lifeda qizg'in bo'ladi qizig gaplar ham bo'ladi tezda o'tib ketadi haligi tinmay gapirib turadi shunda bilishinglar mumkin ana shunda ikki yuzta menga kelgan ro'za jo'natganman o'n besh rublga sotib olganman bir ikki marta jo'natganman shu bo'ldi bu ikkinchisi mana do'stlar men ужe oplatani yakunladim ya'ni qilib bo'ldim e, mana ellik rublga ta prosmotr standart. sizlar живiy xolos, sizlar standart xohlaganinglarni endi Men arzonroq, arzonroqligi uchun sizlarga ko'rsatishlik uchun menga bu kanal kerak emasligi uchun sizlarga buni ko'rsatmoqchiman mana bu kanal bu saytga ishonsa bo'ladi demoqchiman sizlarga bu 1000 ta prosmotr tushgandan keyin sizlarga ko'rsataman buni e, <coughs> bungacha xayrlashib turamiz mana do'stlar oradan o'n minut yoki yigirma minutlar vaqt o'tdi mana уже bizni videoyimizga bir ming bir yuz yigirma uchta prosmotr bo'lgan ya'ni bizda sotib olganmiz faqat mingta sotib olganmiz biz biz mingta sotib olganmiz и bizda beshta просмотр bor edi ужi bir yuz yigirmata qo'shilgan yana уже rekoмmeндаtsiyaga chiqyapti degani bu bizni biz videoyimiz tiktok o'zi odamlarga taklif qilyapti bizni videoyimizni rekomendatsiyaga chiqadi agar odamlarga yoqsa videoda ko'radi layk bosadi и подписаться bosib qo'yadi agar videoyimiz yoqsa xohlasanglar bundanda ko'proq просмотр sotib olinglar ko'proq rekomendatsiyaga tezroq va ko'proq rekomendatsiyaga chiqadi xohlasanglar подписчик sotib olinglar hozirgi saytdan и mana подписчигimiz ham o'n sakkizta bo'libdi men просто ikkita yo e uchtasiga mashhur odamga kirib подписаться bo'lganman xolos shuni hisobiga o'n sakkizta sizlar ko'proq qilsangiz, ko'proq bo'ladi agar o'zbeklarga qilsanglar masalan, o'zimiz diyor vtf i boshqalarga masalan, akt bor shularga kirib подписчикlarga подписка bo'lsanglar misol может ko'proq bo'lishi mumkin men hozir faqat 2 3 uchtasiga litvin bilan subanki unchalik aktiv emas bitta hobbiniki aktivroq shunaqa qilib подписчик и просмотр yig'ishinglar mumkin va rekoменdatsiyaga chiqishinglar mumkin bundan boshqa yo'llari ham bor agar sizlarni qiziqtirsa albatta komentga yozib qoldiringlar bundan yana video chiqarishga harakat qilaman bu haqida barchaglarga rahmat sog' va salomat bo'linglar